Assalomu alaykum, hurmatli Ishtixon baraka uylarida obunachilari. Bugun biz aynan Ishtixon Qoq markazida joylashgan biznes uchun juda ham qulay lokatsiyaga ega cho'tka joyimizda, ya'ni o'sha bar sohasida yoki klub sohasida, umuman tungi klublar bo'ladi-ku, o'shanaqangi stilda ishlayman deganlar uchun elegant klub, ya'ni barimiz sotildi. Qisqacha ma'nosini, lokatsiyasini tushuntirib o'tamiz. Davlat idoralari juda ham yaqin. Bu yerda olgandan keyin to'yxonalar, eng asosiysi kelin-kuyovlarda aylanishiga juda ham yaqin lokatsiya. Park istirohat bog'imiz ro'parasi, ya'ni yonginasida joylashgan. Ko'rib turganingizdek, umumiy maydoni 182 kvadrat maydonga ega. O'sha klub sifatida foydalanadigan, ya'ni bar sifatida foydalanadigan joyimizni video obzorini e'tiboringizga havola qilamiz. Lokatsiyasini ko'rib o'tdinglar. Pul ishlar sanalarida notarialni o'tkazib beriladi. Xo'p, kiraverishimizni ko'rib turganingizdek, bu joyimiz juda ham ko'pchilikka tanish, ya'ni asli yoshlar to'yxonasining pastki qismi, ya'ni podol qismi bar sifatida foydalanib kelinadi. Vaqtida bu yerda juda ham legendarniy klublardan biri bo'lgan. Juda ham ko'pchilikka tanish joy. Xo'p, umumiy maydoni 182 kvadrat maydonga ega. Remontlar ideal holatda turibdi. Endi mana bu mebel jihozlarini puliga kelishadigan holati bor deyapti. Agar puliga talashmasanglar, misol uchun, bu ichkarida birdan pulni ichida berib ketishi ham mumkin. Kelin-kuyovlar o'tiradigan sahnamiz. Buni olgandan keyin ozgincha yana 1-2 so'm rasxod qilib olsanglar, cho'tki bar bo'ladi, chunki juda ham qulay lokatsiyadagi joy. Ya'ni o'sha istirohat bog'i, o'sha kelin-kuyovlarimizda, yosh oilalar quradigan, yosh baxtli oilalarda eng sevimli aylanadigan joylari aynan mana shu lokatsiyada joylashgan. O'shaning uchun problema bo'lmaydi. Sizga klient topib kelish yoki boshqa bar qismi ko'rib turganingizdek. Endi bu tomonlarda pishir-kuydir narsalar bor ekan, bu joyda olib o'tirish shart emas. Bu bar qismini ham ko'rib turibsiz. Ichkarida ham yana listning xonalari bor. Endi boyagi remontchasini qilib turib. Men seni ko'ryapman. Qarab tursan. Sekingina o'sha taomlarni ham sistemasini qo'ysa bo'ladi. Chetda musofirda yurgan, o'sha zamonamizning eng bir ishkarni bo'llari, misol uchun men aynan pulimni uyoq qo'ymayman, mashina olmayman, lekin mana shunaqangi sohaga qiziqaman deganlar ham bor. O'shani kuzatib turadigan bizning o'sha obunachilarimiz orasida ham bor shunaqangi akalarimiz, ukalarimiz. Ayni muddao lokatsiyasini tushuntirib o'tdik. Puli qancha deydiganlar uchun puli общий hisobda 100 ming deyishyapti. Bu aytiladigan summa. Pastda nomerlarni qoldiramiz, yaxshi bir akaxonimizniki. Bemalol telefon qilib murojaat qilsanglar, kelishiladigan joyi bor. Chiroyli narx qilib beraman ukajonim, sening uchun deyapti. O'shaning uchun bemalol pastdagi nomerlarga tortinmasdan, xijolat bo'lmasdan, sekingina telefon qilinglar. Bu agar gaplaringizga qovushib qoladigan bo'lsa, mana shu joyda olib, gulkiratib, chotga ishlatadigan joyi. Bundan oldin ham bar sistemasida bu yer ishlab turgan, hozirgacha ham ishlab turibdi. Ishlab turgan biznesni yanada rivojlantirib, yanada soqani tikib, o'sha shaharga, boshqa joylarga bormasdan mana shu yerda shu sistemani shu yerda yo'lga qo'ysangiz, ishoning, misol uchun 24 ga 7 ishlaydigan bar qilib qo'ysangiz chotga bo'ladi. Sizlar bilan Shodiyor Baxtiyorov maxsus Ishtixon barakali uylar. Bizlarda o'sha noturar, turar, yer, uchastka, magazin, qanaqangi reklamalar bo'ladigan bo'lsa, o'sha nomerlarimiz o'sha bemalol telefon qilaverasizlar.